ko'p vaqtlarda xotinlar o'zlarining erlarini qadrlamaydi sababi doim yonidada doim yonida qayerga ketadi Qadr yo'q o'xshaydi ammo Xadijonamiz yana qaytarib aytaman Rasulullohning xizmatiga bir odamni buyurib qo'yishi mumkin bo'lib turib lekin xizmatida o'zi qoyim bo'ladi hadisha onamiz muhammad alayhissalomni yo rasululloh deb chaqiradi yani endi de, ayollar bor erlarini nima deb chaqirishini o'zlari biladi yana ayrim ayollar bor o'zi turibdi eri kelsa bolasiga buyuradi bor dadangga choydan bar bor unday qilib ber bor kiyimini olib qo'y o'zi turibdi o'zi xizmatini qilsa bo'ladi ammo nima deydi nima qilib qo'yganman deydi tug'ib qo'yganman deydi katta qilib qo'yganman deydi ayol kishi yoshi qancha bo'lishidan qat'iy nazar o'zini kuyovini xizmatini qilishligi ayol kishining vazifasi va bu narsa ayol kishini qadrini oshiradi